100% tayyorsiz, bo'ldi. Guliston o'chib qolgandan. Ko'p o'zgarish bo'ldi hayotimda. Yoshimiz, kamchiligimiz ko'p. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Qiziq TV va Ali Anvarov. Millionlab muxlislarga ega, o'z yo'nalishi, o'z qo'shiqlari bilan barchamizni qalbimizdan joy olib kelayotgan Konsta bugun Humo Arenada konsert beradi. Xullas, ko'p gapirib o'tirmayman. Tayyormisiz? Ketdik. Konstant konsertiga nechinchi marta tashrif buyuryapsizlar? Men ikkinchi yo'q, 5-marta. 5-marta. Sizchi? Eventlar bilan qo'shganda 70 ta 80 ta bo'lishi kerak. Va demak, siz qanaqa muxlis deyiladi bu hozir? Tru deydimi? Qayerdan keldingiz? Men o'sha yerda yashayman, o'zim Farg'onaliman. Farg'onaliksiz siz? Konstani qaysi qo'shig'i hayotingiz uchun alohida o'rin olgan qo'shiq qaysi? Unaqalar ko'p, 10-15 ta bo'lishi kerak endi. Bitta Bitta emas, ikkita bor. O'tkinchi, odamcha. Sizchi? Sonador. Qorincha. Maroqli hordiq tilaymiz, mazza qilinglar, charchamanglar. Qiziq TVni ham kuzatinglar. 70 ta konsert. Konsta 70 ta konsertga o'zingizda tushmagansiz ko'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Qayerdan keldingiz konsert uchun? Toshkentdan o'zidan Zangiotadan. Zangiotadan keldingiz. Konstani muxlissiz asl. Albatta. Nechinchi konsertiga tashrif buyuryapsiz? Mana birinchisi. O'tgan ikkita konsert nasib qilmadi. Ulgurmay qoldim olishga. Mana bu safar ulgurdim, xudo xolasa. Qani? Bilet, wow, 3 ta bilet. Bir o'zi kelmagansiz demak. Da, albatta, do'stlarim. Do'stlar bilan birga Konstani eng yoqtirgan qo'shiqingiz Konstani qo'shiqlari. Hech kim yo'q. Prям yurakka. Hech kim yo'q, ha? Hech kim yo'q. So'zlaringiz sizdami? Albatta. Ketdik, ozgina kuylaymiz. Naqoratdan. Bo'l, farqi yo'q. O'ylanib kechalar uyqudan oldim. Tosh bo'lib yurak tuyg'udan qoldi. Mayli do'stim, menga qo'y muzlab qoldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz zo'r? Rahmat. Zo'r. Bugun duet kuylaysiz. Albatta bugun birlamiz. Konsta bilan kuylagan duetingiz, ya'ni odamlar nima deydi? Nega undan keyin boshqa portlagan duet chiqmayapti? Chunki menda musiqa hech qachon asosiy ijod yo'lim hisoblanmagan. Mani tadbirkorligim va o'zimni shaxsiy bloggim har doim prioritetda bo'lgani uchun musiqa shunchaki muhabbat. Musiqadan men pul topmayman, musiqadan misol uchun qanaqadir bir manfaat ko'rmayman. U qalb istagi. Va oxirgi paytlar ko'p o'zgarish bo'ldi hayotimda. O'zim, hayotda, ishda, yon atrofda. Shuning uchun musiqa 3-4 darajaga tushib qoldi, lekin hammasi yaxshi vro'di, bo'lib qoladi xudo xolasa. Yo'q, duet aytmay qo'ysangiz odamlar nima deydi aka? Odamlar nima desa desin, yashab yuribmiz, xudoga shukr, hayotimiz sifatiga tushib ketgani yo'q. Katta bo'lib qoldik, qachonga to'ydim, qanaqa ish, karyerangni qo'ydi, shu yoshda yana qanaqa o'y bu el. Yoshda ko'rdim, qanaqa futbolist, qanaqa boks, qanaqa kurash, shunchasi chempion bo'lib qoldim. Odamlar nima deydi? O'yinda bola so'rashdan qo'rqdim. Senga shuncha umrimda yo'qotib natijasiga men shuni topdim. Ko'rmagan televizor, yangiliklar ko'rmadim. Kecha bir qo'yib ko'ra bosmadim. Kiymadim oq ko'ylak, galstuk boshlarda yurmadim. Yo'q, men to'g'ri kelmadim. Ko'rmayman televizor, yangiliklar ko'rmadim. Kecha bir qo'yib ko'ra bosmadim. Kiymadim oq ko'ylak, galstuk boshlarda yurmadim. Yo'q, men to'g'ri kelmadim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shokir aka, yaxshimisiz? Zo'r, merch olinglar, Konstaniki. Konstani merch, ha? Da. Aka, qalaysiz, charchamayapsizmi? Zo'rmisiz? Kayfiyat zo'r, 100% tayyormiz, prosta. 100% tayyorsiz, bo'ldi. Da. Bugun Humo Arenada bo'y bo'ladi. Shunaqa. Kuchli bo'y bo'ladi, ha? Da. Konstani nechta qo'shig'iga o'z hissangizni qo'shgansiz?
3ta, yo'q, 4ta, 5ta ekanmiz. 5ta qo'shiq. 6ta, Yo'q, yo'q. 8ta. 5ta qo'shiqni hammasi. birgalikda aytganmiz. Birgalikda aytganmiz. Ha, siz o'sha musiqasiga yo so'zlariga aralashgan joyingizni eshitdim. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Birgalikda aytgan qo'shig'imizda ham o'zlarining joyini yozadilar, men o'zimning joyimni yozaman va musiqani olib ustiga qo'shiq aytamiz. Ha, u kishi yozgan joyiga siz o'sha ma'noga bir xil qilib, ma'nosi jihatdan kelib chiqib so'z yoziladi baribir. Shunaqa qilsa ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Zo'r. Chiqoli rosa baqirdingiz. Xumoga birinchi martami? Da, Xumada birinchi. Qalay ekan? Lekin 12 ta viloyatdan keyin ancha o'sha auditoriya bilan konnekt ushlash osonroq bo'ldi. Boshida qiynalgansiz. Boshida va Gulistonni o'chib qolganman. To'g'risini aytaman. Ko'p ichuvdinglar. Yaxshi. Yaxshi. Bunisini aytmay qo'yaveramiz. Konsta bilan ijod boshlaganingizga birgalikda qancha bo'ldi? Tak. Sharif aka meni ustozim bo'ladilar. O'zlarining labellari bor. Labellarda men artistman, xullas. Label ochilganiga Ochilganidan siz eshitib edingiz. Da. Juda ko'p odamlar yordam bergan. Avvalambor ayamga rahmat deyman. Chunki hech kim eshitmagan paytda ham ayam qo'llab-quvvatlaganlar. Hech kim bu narsani normalni hisoblamagan paytlarda ham onam ayam qo'llab-quvvatlaganlar. Undan keyin albatta ko'chada, hayotda yo'l-yo'lakay birga kelgan odamlarimiz, bu Farruh aka, bu Vosit, Mor. Bundan tashqari juda ham ko'p. Hayot yaxshi insonlarga, maqsadiga intilayotgan, yaxshilikka harakat qilayotgan odamlarga yordam beradigan odamlarga boy. Shunday ekan, Xudoga shukr, bugun shu yerda turganimizdan Konsertga kirib chiqdingiz. Da. Qalay bo'ldi? Yaxshi, juda ham yaxshi. Men Konstantga birinchi marta kelishimda. O'shaning uchun menga yoqadi, muzikalari ham juda ham yaxshi bo'ldi o'shaning. Qanchadan beri muxlissiz Konstaga? 1 yilcha. 1 yilcha. Bo'ldi. Qaysi qo'shig'ini mazza qilib birga kuyladingiz? O'ylamading, sengacha alohida. Kirganingizga achinmadingiz? Albatta yo'q. Albatta yo'q. Qalay bo'ldi konsert? zo'r. Ko'nglingiz to'ldimi yo'qmi? Yo'q. Ko'ngli to'lsa ijodkorni ijodsiz kelmay qoladi. Shu gap rostmi? Bo'lishi mumkin. Har doim ishlashimiz kerak. Yoshmiz, kamchiligimiz ko'p. Ustida ishlaymiz har doim. Odamlar mazza qilgan bo'lsa bo'ldi. Shunaqa gaplar azizlar, yoqqan bo'lsa xursandmiz. Biz sizga bundan ham qiziqlarni taqdim etishda davom etamiz. Siz bizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan Qiziq TV va Ali Anvarov bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr.